Hammaga salom. Sizlar bilan yana Agrar Planet kanalida birgamiz. Bugun biz chorvachilikdagi texnikalarni ishlab chiqaruvchi dunyodagi eng yirik kompaniyalardan biri Delaval bilan tanishamiz. Delavalga bundan 140 yil oldin Shvetsiyada asos solingan. Hozirgi kunga kelib 100 dan ortiq davlatlarda o'z filiallariga ega. Bu firma sut sog'ish texnikalaridan tortib, buzoqlarga avtomatik sut beruvchi robotlargacha ishlab chiqaradi. Lekin biz bugun faqat sut sog'ish texnikalari haqida gaplashamiz. Bu Delavalning chempion parallel sut sog'ish shtantlari hisoblanadi. Har ikkala tarafda sog'iladigan joylar molxonadagi sigirlar soniga bog'liq bo'lib, har xil bo'ladi. Masalan, bu yerda har tarafda 15 tadan joy bo'lib, bir vaqtning o'zida 30 tacha sigirni bemalol sog'sa bo'ladi. Avval sigirlarni kuchukchaga haydab kelinib, separat ajratib qo'yiladi. Bu sog'ilgan sigirlar sog'ilmaganlari bilan aralashib ketmasligi uchundir. Siz ko'rayotgan har bir funksiyalar oddiy tugmalar orqali boshqariladi. Bu sigir sog'uvchilarning ishini juda tez borishiga yordam beradi. Bu esa Delaval kompaniyasining baliq skeleti nomli o'ta zamonaviy modeli hisoblanadi. Bu yerda sigirlar bir-biri bilan yonmachasiga xuddi baliq skeleti shaklida turadilar. Faqat ana shuning uchungina bu model baliq skeleti nomini olgan. Bu modelning bundan oldingi parallel shtampdan farqi shuki, bu yerda bizga uzun va ensiz sog'ish xonasi kerak bo'ladi. Chunki sigirlar bir tarafdan kirishsa, ikkinchi tarafdan chiqib ketishadi. Parallel sog'ish shtandda esa sigirlar bir tarafdan kirib, yon tarafdan chiqib, tarqalib ketishardi. Sog'ish tezligi va sifati jihatdan har ikkala model bir-biridan umuman farq qilmaydi. Bu yerda yana bitta qulaylik, siz sigirlarni deyarli to'laligicha ko'rib tura olasiz. Chunki shtandning tepa qismi ochiq va siz sigirlarning qorin sohasi yoki oldingi oyoqlaridagi yaralar, shikastlanishlar bo'lsa, uni ko'rasiz va davolay olasiz. Sigir sog'ish apparati to'g'ridan to'g'ri kompyuterga bog'langan bo'lib, har bitta sigir haqidagi barcha ma'lumotlarni kompyuterda kuzatib tura olasiz. Qanday deysizmi? Hammasi juda oddiy. Sigirlar oyog'ida yoki bo'yinbog'ida maxsus chip orqali sog'ish apparati uni tanib oladi va kompyuterga jo'natadi. Siz ko'rayotgan bu chorva xo'jaligida 360 ta sigir bir kunda 2 mahal sog'iladi. Bir vaqtning o'zida 32 ta sigir, 360 tasi esa maksimal 2,5 soatda sog'ib tugatiladi. Tasavvur qilyapsizmi? 360 tasi 2,5 soatda. Va o'rtacha hisobda olib qaraydigan bo'lsak, har bitta qoramol kuniga 33-35 litrgacha sut beradi. Va sizlarni ishontirib aytamanki, bu natijalar 21-asrning eng katta yutuqlaridan biridir. Agrar Planet kanalidan uzoqlashmang. Keyingi videolarimizda Delavalning sigir sog'ish karuseli va robotlar haqida ma'lumot berib o'tamiz. Hozir esa e'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.